Kim o'zini kamtar olsa, Alloh uni yuksaltiradi. Ziddi bilan jazolaydi ya'ni. Kim o'zini katta olsa, uni oyoq osti qiladi. Ajoyib bir Isroiliyotda hikoya bor. Alloh taolo butun maxluqotlarni ichida eng mumtoz insonni yarataman deganda, borliqdagi barcha koinot mandan yaratsa kerak degan ekan. Quyosh mandan yaratsa kerak, man yorug'man-ku. Boshqa sayyora mandan yaratsa kerak, man qimmatman-ku, qimmatbahoman-ku, chiroyliman-ku. Yer aytgan ekan, yer. Endi mandan yaratmasa kerak. Chunki man eng oyoq tagidagi narsaman-ku degan. Alloh taolo shundan yaratdi. O'zini kamtar olgandan yaratdi. Bu endi bir Isroillardagi hikoyada ibrat oladigan joyimiz, o'zini kamtar olganga kamol, kamtarga kamol, manmanga zavol, bu o'zbekni shu maqoli.